86. Alo. Alo, Osmat. G'ayrat, bolalarni yig'ib tez soatda yetib kel, muammo bor. Tinchlikmi? Alo, alo. Bolalar ishkal, ketdik, ketdik, ketdik. Nima bo'ldi, Ismat? Kim urdi? Xullas bolalar, bugundan boshlab aloqalar tamom. Endi birga kontrga borishlar, birga PlayStation o'ynashlar hech qaysi yo'q. Nima bo'ldi? Sal bunday ochiqroq gapir. Shunga majburman, jo'ralar. Uyda qanaqa muammo bo'lsa ayt. Yaxshi yomon kunda birga bo'lamiz deganmiz. Hal qilamiz. Biz borimizga jo'ra. Agar puldan muammo kerak bo'lsa aytaver. Nima bo'ldi? Ayt yo qarzga botdingmi? Ya, ey. Qiz topdim, короче, sevishyapman. Chopaman sizlarni. Xullas shu gap. Do'stligimiz shu yergacha ekan, bu yoqga hayot la la la, paka sizlarga. Iya. Bizdan qizni ustun ko'rdingmi? Biz o'rnimizni bosa oladimi shu? Ya, sizlar u bergan narsani bera olmaysizlar. Qo'y, ya, xavotir olib kelib o'tiribsiz. Ey! Hali bu holda uylanib olay, raqamlarni bloklab gruppalardan chiqib ketaman.